Toza havo. Je suis là, mais tu ne me vois pas. Coucou, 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 écoute-moi. Écoute, écoute cette histoire-là. Menga qaragaston yo'tali ancha pasaydimi? Yo'q. Shifokor senga nima dedi? Shifokor tomog'ingni og'rishiga havoni ifloslanishi sabab bo'lgan dedi. Havoni ifloslanishi deysanmi? Ha, lekin Jim, bolalar, bu yoqqa qaranglar. Zina, qayerdasan? Qiziq, u bizni qayerga boshlab ketyapti? Mana yorug'lik. Xuddi tarnovga o'xshaydi, faqat nimagadir teskari turibdi. Menga qarashi bor. Gaston? Yordam bering! Mana gap nima deyekan? Mana bu iflos havoni ko'ryapsizmi? Qanday dahshat! Toza havo kerak menga, hoziroq! U yerda nima qilyapsan? Toza havodan nafas olyapman. Seni ham menga o'xshab tomog'ing og'riyaptimi? Yaxshisi sen yuqoriga tomga chiq. Gaston, unga yordam berver. Uy, tutunlarni ko'rmayapsizmi? Ular meni zaharlardi. Ana bo'l, yuqoriga chiq. Chiqolmayman. Nega chiqolmaysan? Yuqorida meni boshim aylanadi. Mushukni bosh aylanar mushuk. Bunaqasini endi eshitishim. Aytishga oson, lekin shunaqa. Yomon tushmaydimi mushuk boy? Mushuk boy tuzukmi? Ha, joyda. Ha, hammasi joyda. Ha. Bu yerni havosi ancha toza. Gaston, Colin. Mana qayerda ekansiz? Sizlarni anchadan beri qidirib yuribman. Axir yengil nafas olsa bo'ladigan joy topibsizlar-da. Ha, biz shahardan ancha balanddamiz. Ha, shaharlar juda ifloslanib ketgan. Asosan bu mashinalar tufayli. Ular atrofni zaharli gazlar bilan ifloslantirishadi. Garchi u ko'rinmasa-da, sog'liqqa juda katta ta'sir qiladi. Ha, hammasini yaxshi tushunaman. Lekin pastda yashash ko'rganganman. Hayotim ko'chada o'tadi. Baribir seni bu iflos uyda yashashing mumkin emas. Juda xavfli. Unda nima qilmoq kerak, Zina? Hozir ko'rasan, mana u durbinni ol. Shunimi? Ha, uni o'zing tomonga tort. Endi nima qilay? Pastga qarasang, bu muammoni hal qilishni iloji borligini ko'rasan. Mana bu sehrli durbinga qara. O'shanda mashinalarni kamaytirsa, shahar qanchalik o'zgarib chiroy ochishini ko'rasan. Avtobus va metro bo'lsa bas. Ha, hatto ko'chalar ham o'zgaradi. Qo'li, men ham ko'ray. Shaharlar kamroq ifloslanishi uchun biz hayot tarzimizni o'zgartirishimiz kerak. Ko'proq piyoda yurish yoki velosipedda uchish foydadan xoli bo'lmaydi. Biz nafas olayotgan havo qanchalik toza bo'lsa, bu sog'ligimiz uchun foydali. Buni aslo unutmaslik lozim. Aujourd'hui dans les grandes villes il y a trop d'automobiles, trop de gaz toxiques et de poussière antipathique. La santé c'est trop important, il faut faire quelque chose.